دستوری تامینات اِوالیوسیاسی هر بر دستوری تامینات yaratilganda uni oldingi va o'zidan keyingi dasturiy ta'minotlar tahlili amalga oshiriladi. Dasturiy ta'minot evolyutsiyasi. Dasturiy ta'minot yaratishda oldingi yaratilgan dasturiy ta'minotlarda tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, dastlabki yaratilgan dasturlar bir qancha avlodlarga bo'linadi. Bular ham shu kompyuter qurilmasini yaratilishiga, tuzilishiga, dasturiy ta'minotlarni rivojlanish bosqichlariga qarab o'zgarib, mukammallashib boradi. Dastur ta'minot ta'minlash, hisoblashning dastlabki kunlari borib taqaladigan boy tarixga ega hisoblanadi. Ya'ni dastlab hisoblash mashinalari deb atalgan qurilmalarimiz muayyan bitta vazifani bajarish uchun xizmat qilishi kerak. Nimanidir hisob kitob qilish kerak yoki mavjud bazadagi ma'lumotlarni obrabovka qilishga xizmat qilishi kerak har bitta dasturiy ta'minotimizni foydalanish uchun foydalanuvchilarga bir qancha qulayliklarni yaratib berish kerak. Mainframe ya'ni dasturiy ta'minotni dastlabki bosqichlaridan biri hisoblangan, ya'ni kompyuter qurilmasida yaratilgan dasturiy ta'minotni internet tizimiga yuklashgacha bo'lgan yoki internet tizimi orqali ishlaydigan dasturiy vositalarimizgacha bo'lgan xizmatlarni ko'zdan kechirib chiqish hisoblanadi. Xo'p, evolyutsiyasining asosiy bosqichlari bu texnologik yutuqlar, ya'ni rivojlanishga sabab bo'lgan asosiy omillarni aytib o'tishimiz mumkin. Xo'p, dasturiy ta'minot injineringi, bulutli hisoblash va ma'lumotli tahlil sohasi tezkor ishlanmalar mobilga kirib kelgan. Bu degani qancha internet tizimi yoki kompyuter qurilmalari rivojlanib borgani sari ularni boshqarishga kerak bo'ladigan dasturlarga talablar ham shu barobarida oshib boradi. Ya'ni bu qurilmaning rivojlanishi unga kerakli bo'ladigan dasturni ham rivojlantirishga asosiy sabab bo'ladi. Ikkinchi sabablarimizdan biri mijozlarning talablarini o'zgartirish. Ya'ni mijozlar albatta foydalanishga qulayliklar yoki qo'shimcha imtiyozlar talab qiladi. Shu imtiyozlarni yoki qulayliklarni amalga oshirish uchun dasturiy ta'minotni rivojlantirish, qo'shimcha imkoniyatlar kiritishga talablar kuchayib boradi. Buni orqasida yo qanaqadir qurilma yaratiladi yoki shu qurilmani takomillashtirish uchun qo'shimcha vazifalar bajartirish uchun yangi dasturiy ta'minot ishlab chiqiladi. Keyingi asosiy sabablarimizdan biri bo'lib bu raqobat bosimi. Raqobat bosimi bir-biriga turdosh bo'lgan, ya'ni o'xshash vazifalarni bajaruvchi dasturiy ta'minotlarni yashovchanligini oshirish uchun bir-biri bilan raqobat. Qanday raqobat qiladi? Qaysi dastur qulay va tushunarli bo'lsa, zaproslarni yaxshi qaytarsa, xatoliklar kam bo'lsa, yaxshi ma'lumotlar bazasiga ega bo'lgan holatda zo'r ishlab faoliyat yuritsa, shu ta'minotimiz raqobat bardoshlilikda yengib o'tib, eng ko'p foydalanuvchiga ega bo'lishi mumkin bo'ladi. Eng sodda misolda internet tarmoqlarida eng ko'p rivojlangan, misol uchun buxgalteriya tizimlarini misol qilish mumkin. Bir qancha tizimlar bor. Shularda ichida masalan biz bilgan bo'lishimiz mumkin, bilmagan bo'lishimiz mumkin. Shularda ichida eng qulaylari o'zida eng ko'p ma'lumotlarni obrabovka qila oladigan imkoniyatlari ko'p bo'lgan dasturiy ta'minotlarimiz eng yetakchi hisoblanib, shu bizgacha yetib kelgan dasturlar hisoblanadi. Yana bir misol qilib ijtimoiy tarmoqlarni keltiradigan bo'lsak, shular ichida misol davlatlarga moslashtirilgan ijtimoiy tarmoqlar bo'lishi mumkin yoki foydalanuvchilarni turlarga ajratib turib ishlatish mumkin bo'lgan ijtimoiy tarmoqlar bo'lishi mumkin. Shularga qarab turib qaysi biri raqobatga eng ko'p bardosh berib, yangilanishlarni erta kunda qo'shib eng zo'r dasturiy ta'minot sifatida foydalanuvchilarga imtiyozlar yaratib bersa, shu raqobatda yengib chiqqan dasturiy ta'minot hisoblanadi.
normativ muvofiqlik texnik taraqqiyot va ularning ta'siri. Vaqt o'tgan sari dasturiy ta'minot vositalari ham rivojlanib boradi, shu jumladan yangidan yangi qurilmalar ishlab chiqarilgani sari bu qurilmalarni boshqarish uchun albatta dasturiy ta'minot kerak bo'ladi. Ya'ni protsessorning tezligini ortishi, xotira hajmining kengayishi, energiya tejamkorligini tez sur'atlar bilan ta'minlab borish uchun, ularni boshqarib borish uchun asosiy dasturiy ta'minot kerak bo'ladi va hozirgi kunda eng rivojlangan bulutli texnologiyalar rivojlanishi esa internet tarmog'iga bevosita bog'lanib, ma'lumotlar bazasini boshqarish va yangi ma'lumotlarni yuklash, yuklangan ma'lumotlarni qayta ishlashga va albatta qo'shimcha dasturiy ta'minotlar talab qilinadi. Shu jumladan hozirda eng kuchayib borayotgan tizimlardan biri sun'iy intellekt tizimlari ham har bitta tizim uchun foydalanish mumkin bo'lgan, ya'ni doimiy bitta tizimdan foydalanmasdan o'zimiz uchun qulaylik yaratish maqsadida Python shunga o'xshash sun'iy intellekt tizimlariga moslangan dasturlashtirilardan foydalangan holatda o'zimiz uchun maxsus dasturlarni ishlab chiqishimiz mumkin bo'ladi, ya'ni sun'iy intellekt tizimini o'zimizga moslangan holatda ishlatishimiz mumkin har bitta sohaga, u xoh ishlab chiqarish bo'lsin, xoh ta'lim bo'lsin, xoh o'quv markazi yoki shunga o'xshash tizimlar. Normativ huquqiy o'zgarishlar va ularning ta'siri. Rivojlangan qoidalar, ya'ni har doim foydalanish yo'riqnomalari o'zgarib turadi, chunki xavfsizlik nuqtai nazaridan dasturiy ta'minotni foydalanayotganda, masalan, kirishlar sonining ortib borishi yoki ichidagi login parollarni o'zgartirish deymizmi yoki bazaga ma'lumotlarni qo'shimcha joylash, shunga o'xshash yangi huquqiy talablar berib boriladi. Misol uchun unutilgan parollarni tiklash deyishimiz mumkin. Shunga o'xshagan ba'zi bir dasturlarimizda elektron pochta orqali, ba'zi bir dasturlarda mobil telefon qurilmasi orqali bo'lishi mumkin bo'ladi. Muvofiqlik talablar tashkilot endi qat'iy qoidalarga rioya qilish kerak. Har bittamiz bo'lmaganda qanaqadir bitta tizimdan foydalanganmiz dasturiy ta'minotidan bitta umumiy xodimlarni boshqarish yoki qurilmalarni umumiy boshqarish yoki talabalarni boshqarish mo'shish tizimlarda foydalanayotganda muayyan talablarga rioya qilish talab etiladi. Ya'ni qaysidir ma'lumotlarni o'zgartirish huquqlari yo'q, qaysidir ma'lumotlar faqat o'qish uchun berilgan bo'ladi yoki o'zgartirish huquqi bo'ladi, yangi ma'lumotlar qo'shish huquqi protected provided degan xususiyatlarga asoslangan holatda bo'ladi. Bu esa dasturning muvofiqlik talablarida albatta keltirilgan bo'ladi. Iste'molchilarning afzalliklari va talablarini o'zgartirish. Xo'p, har bir dasturimiz iste'molchilar uchun yaratilgan bo'lib, qandaydir muammolarni hal qilish uchun, yechish uchun ishlatilgan bo'ladi albatta dasturiy ta'minotimiz. Bu iste'molchilarga albatta doim qulaylik yaratib berishi kerak. Intuitiv foydalanish tajribasiga e'tibor, ya'ni muayyan dasturni boshqaruvchisi bo'lishi mumkin, administratori bo'lishi mumkin. Shularni bevosita uzilmagan vaqtlar mobaynida boshqarish uchun ta'minotni yaratib berish talab etiladi dasturchidan. Shaxsiylashtirish uchun o'sib borayotgan talablar, mijozlar endi dasturiy ta'minot ilovalarini shaxsiy ehtiyojlariga moslashtirilgan holatda olib borishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni har bir foydalanuvchini o'zini shaxsiy kabineti rivojlantiriladi. Shu shaxsiy kabinetda o'zining shaxsiy ma'lumotlari bo'lishi mumkin. Ulardan foydalanishga ruxsat berish yoki ruxsatlarni olib tashlash degan funksiyalarni qo'shish bu dasturimizni lokalligini ta'minlab beradi. Evolyutsiyasidagi qiyinchiliklar va to'siqlar.
dasturiy ta'minotni rivojlantirishda albatta bir qancha to'siqlar ham bo'lishi mumkin. Tillarning bir-biriga moslashuvchan emasligi, qurilmalarning bevosita qo'llab-quvvatlamasligi yoki bir-biriga mutanosib emasligi bo'lishi ham mumkin. Ya'ni murakkab dasturiy ta'minotni qo'llab-quvvatlay olmaydigan kompyuter qurilmasi bo'lishi mumkin. Bunday holatlar ham ko'p kuzatilgan, chunki dasturiy ta'minot juda katta ma'lumotlar bazasini yoki katta internet tezligini yoki protsessor qurilmasini bir vaqt mobaynida amallar bajarish sonini ko'pligi kerak bo'lishi mumkin. Murakkab hisob kitob ishlarini amalga oshirayotganimizda albatta kompyuterimizni protsessori bunga dosh beradigan bir sekundda nechtadir million yoki milliardlab amallarni mantiqiy hisob kitoblar orqali yechib berish qobiliyatlari ancha rivojlantirilgan bo'lsa kompyuterimiz qurilmasini va albatta operativ xotira, doimiy xotira tushunchalari yuqoriligi bizni dasturiy ta'minotimizni qo'llab-quvvatlashning asosiy talablaridan biri hisoblanadi. Bu esa dasturiy ta'minotni rivojlantirishni bosqichma-bosqich amalga oshirish asosiy tushunchalar hisoblanadi. O'zgarishlarga qarshilik, bu ham eng ko'p kuzatiladigan narsalar, o'rganib olingan tizimlarni o'zgartirishga qarshilik qilishlar ko'p kuzatilgan holatlardan biri hisoblanadi. Chunki ko'pchilik o'z ishlatib yurgan, o'ziga qulay bo'lgan, ortiqcha funksiyalar qo'shilmagan dasturiy ta'minotni foydalanishni afzal ko'radi. Kelajakdagi istiqbollar va imkoniyatlar va albatta biz yaratgan dasturiy ta'minot avtomatlashtirilgan tizim sifatida ishlab jarayonlarni soddalashtirish uchun eng yaxshi yechimlardan biri hisoblanishi kerak. Hop, shaxsiylashtirish. Mijozlarning noyob ehtiyojlarini ta'minlash uchun, misol uchun unikal bo'lgan ehtiyojlar bo'lishi mumkin ba'zi bir foydalanuvchilarda, ushbu ehtiyojlarni ham qondirish uchun bizning dasturiy ta'minotimiz bartaraf etib beradigan tizimlarni, ya'ni dizaynlarni taklif qilish kerak foydalanuvchilarga. Dasturiy ta'minotni ekologik toza amaliyotlar va aylanma ta'minot zanjirlarini amalga oshirish kerak. Bu nima degani? Endi bu dasturiy ta'minot software hisoblangani bilan albatta qaysidir qurilma orqali ishlatiladi. Bu deganda mobil yoki kompyuter qurilmasida ishga tushiriladi. Endi bo'lishi mumkin bu dasturiy ta'minotimiz qanaqadir ishlab chiqarish, qishloq xo'jaligi, shunga o'xshash ma'lumotlar qurilmalarida ishlab chiqaradi, boshqaradigan dastur bo'lishi mumkin. Endi boshqarayotganda ortiqcha noqulayliklar tug'dirmaydigan darajada ishlab chiqilgan dasturiy ta'minot bo'ladigan bo'lsa, bu esa bizni dasturimizni yanayam foydalanuvchilarni ko'payishiga va soddaligini amalga oshirishga yordam beradi. Bu evolyutsiya jarayonlari eski tizimlar. Xo'p, ko'plab foydalanuvchilar guvoh bo'lgan bo'lsa, xo'p, dastlab hisob kitob tizimlari odatda Excel yoki shunga o'xshash ofis dasturlarda amalga oshirilgan. Hozirda esa deyarli barcha tizimlarni o'zining shaxsiy algoritmlari, hisob kitoblarini amalga oshiradigan dasturiy ta'minotlar mavjud. Dasturiy ta'minotga xizmat ko'rsatish. Xo'p, eski tizimlarni yangilash, bu ham yangi yaratilgan dasturiy ta'minotni ko'pchilik uchun foydali va yana ham oldingi va keyin kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan muammolarni hal qilishga juda katta yordam beradi. Bu iloji boricha shu eski dasturiy ta'minotni o'zini to'g'irlagandan ko'ra eski dasturiy ta'minotda bor bo'lgan funksiyalarni yangi yaratilgan dasturiy ta'minotga keraklilarini ajratib olish biz uchun eng optimal variantlardan biri hisoblanadi.